Bittada kirmaydimi? Yo'q, kirmaydi, qiyin, o'ziz ham qiynalasiz, mani ham qiynaysiz. Qiynamang unaqa, Sardor. Men yigitligim olinmagan, men qo'rqaman, qon chiqib ketsa. Kim, sizdanmi? Sizdan nimaga qon chiqadi? Qon chiqmaydi. O'zim o'rgataman. Birinchisida qon chiqmaydimi? Bu yoq birinchisida qon chiqmaydi, quyuq chiqishi mumkin. Quyuq qaymoq nonga botirib yeydigan bo'ladi. Voy, men yozib olishadi. Sizni telefon tomon mani bloklaganman, yozib oladiganlar. Man bu yoq tomon to'lib yotibdi. Лучше unaqa gaplarga savollar bermang, manga qo'ying. Unaqa gaplarni man ko'p gapirib qo'ymang. Man hozir hazil qilib gapiraman, bu yerda chiqarib Instagramga qo'yishadi. Men ozroqgina ketmasam, miyalarimni hozir Ha, shunaqa, shunaqa. Miyalarimni hozir tutash tadbirlar ana nima edi? Bo'pti, mayli, kelib turing, Sardor. Давай. Bizani ko'rgan. Joningiz omon bo'lsin. Rembon temasidan uzoqlashmaylik. Rembon temasidan uzoqlashmaylik. Rembon temasidan. Yana kim bexabar ekan? Rembon otib ketishgan. Qani? Rembon otib ketishganda yana kim bexabar ekan? Remboni burdalab ketishganda yana kim bexabar ekan? Efirda kimlar bor ekan? Efirda kimlar bor ekan? Eski varna.